في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. İnsan öldürülse onu bir marta öldüre olasız. Eğer 1000 kişini öldürse yine bir marta öldüre olasız. Bundan juda oddiy bir xulosani chiqarishimiz mumkin. Oxir oqibat bu dunyoda adolat yo'q. Adil bo'lishga harakat qilishingiz mumkin, ammo bu dunyoda mukammal adolat yo'q. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar eng arzon narxda dostavka adresgacha. Albatta, iymon keltirgan zotlar, yahudiy bo'lganlar, nasroniy va sobiylar, ya'ni farishtalarga sig'inuvchilar. Ulardan qaysilari avval qaysi dinda bo'lganlaridan qat'i nazar iymonga kelib, yolg'iz Allohga, oxirat kuniga ishonsa va yaxshi amallar qilsa, o'shalarga Parvardigorlari huzurida ajr bordir va ular uchun xavf va xatar, g'am anduh yo'qdir. Baqara surasi 62-oyat. Bu oyatda Alloh bola ham anglay oladigan darajada oddiy, ayni vaqtda juda kuchli bir iymon ta'rifini bergan. Iymon eng asosiy narsadir. Har ishongan musulmon uchun iymon eng asosiy narsadir. Ammo Alloh bizga iymondan kelgan dunyo ko'rinishini tushuntiradi. Alloh bu oyatda iymonning 3 shart haqida gapiradi. Har kim Allohga va oxirat kuniga haqiqatdan iymon keltirsa va solih amallar qilsa, oxiratdan najotda bo'lish uchun Alloh bu 3 narsa haqida gapiradi. Alloh azza va jalla bu oyatdan oldin Isroil o'g'illarining qilgan juda yomon gunohlari haqida gapiradi. Bular haqida gaplashgandik. Xo'sh, endi birinchi shart Allohga iymondir. Allohga iymonning kerakli bir natijasi esa aniq va aniq oxiratga iymondir. Bu Allohga iymonning natijasidir. Agar Allohga iymon keltirmasangiz, bu hayotdan so'ng bir hayotning borligini qabul qilish sizga og'ir keladi. Lekin agar Allohga iymon keltirsangiz, mantiqli natijasi o'laroq oxiratga ham ishonasiz. Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsak, yaratgan har narsasi mukammal bo'lganiga ishonmaymizmi? Bir filosof yoki ateistga ko'ra, agar bir iloh bo'lsa, har tomonlama kamchiliksiz bo'lish kerak. Xo'p, bu to'g'ri. Ya'ni agar bir narsani yaratarkan unda qusur bo'lsa, u iloh emas. Yaratgan har narsasi mukammal bo'lishi kerak. Dunyoni yaratgan Alloh emasmi? Ha, endi dunyoga bir qarang. Atrofingizda nima ko'ryapsiz? Adolatmi, adolatsizlikmi? Adolatni ko'rmaysiz, adolatsizlikni ko'rasiz. Ma'sum insonlar o'ldirilyapti, bolalar kasallik sabab o'lyapti. Ko'ramizki, qotillar minglarcha insonni o'ldirib qochyaptilar. Bir odam 10 kishini o'ldiryapti. Unga eng og'iri nima qila olasiz? Unga bera oladigan eng adil jazo nima? Uni o'ldira olasiz. Yaxshi, lekin necha marta? Bir marta. Agar bir inson o'ldirilsa, uni bir marta o'ldira olasiz. Agar 1000 kishini o'ldirsa, yana bir marta o'ldira olasiz. Bundan juda oddiy bir xulosani chiqarishimiz mumkin. Oxir oqibat bu dunyoda adolat yo'q. Adil bo'lishga harakat qilishingiz mumkin, ammo bu dunyoda mukammal adolat yo'q. Bu ateistlarning o'zlarini haq deb isbotlash uchun qo'llanadigan yo'llardan biri. Qara, agar bir iloh bo'lsa edi, bu adolatsizliklarning hech biri bo'lmas edi. Bir iloh bor, chunki bu qilingan gunohlarning hammasi keyinroq albatta javobini oladi. Bularning hammasi uchun keyinroq badal olinadi. Hech bir gunoh e'tiborsiz qolmaydi. Hech bir gunoh xabarsiz emas. Hamma narsa yozilyapti. Va u kunda yetkazgan hech bir azobingizga yon berilmaydi. Hammasi uchun javob berasiz. Bunga nima deymiz? Mahshar kuni. Boshqa so'z bilan aytganda, agar oxiratga ishonmasangiz, Allohning adil ekanligini qabul etmayapsiz. Allohning adolati nimaga ishonishni talab qiladi? Mahshar kuniga. Ha, mantiqan ikkalasi ham mos keldi. Endi agar mahshar kuniga ishonsangiz, u kunda yutganlardan bo'lishni istamaysizmi? Va oxiratda Alloh tarafidan so'roq qilinishingizni qabul etasiz. To'g'ri yashamaysizmi? Birinchi navbatda Allohga iymon, mantiqli bir asosda mahshar kuniga iymondir. Va mahshar kuniga ishonsangiz, asosiy qiladigan ishingiz nima? Solih amal. Shu 3 jumla bilan mukammal bir haqiqat maydonga keldi.
Har kim Allohga va oxirat kuniga haqiqatda iymon keltirib, solih amallar qilsa, bir musulmonning mentaliteti bu kalimalarda yotibdi. Bularning hammasi bir-biri bilan bog'liq. Shundayki, teskari qarasangiz ham holat shunday. Agar o'zingizga yetarlicha solih amal qilmasangiz, nimangiz zaif? Oxiratga iymoningiz zaif. Bilmayman, agar qilmishlarimdan ortig'i bilan jazolantirilsam, vaqtimni bekorga sarflashimga arzimaydi. Hayotimda ochiqcha qilgan narsalarim borki, bu shaklda vaqtimdan foydali qo'llanaman. Boshqa so'z bilan aytganda, o'zingizni yaxshi amallar qilish borasida ishontira olmasangiz, bu yomon ekanligingiz emas, oxiratga iymoningiz zaifligi bilan aloqadordir. Oxirat bilan bog'liq yetarli eslatuvchi tavsiya ololmayotgandirsiz. Agar faqat oxiratga iymoningiz zaif bo'lsa, nimaga sabab bo'ladi? Allohga iymoningiz zaiflashadi. Allohni unutishni boshlaysiz. Teskarisi ham shu, ya'ni agar solih amallarni qilishda davom etsangiz, oxiratga iymoningiz kuchayadi va agar oxiratga iymoningizni kuchaytirsangiz, Allohdan bo'lgan ajrga umid qilasiz. Allohga bo'lgan iymoningiz kuchayadi. Teskarisi ham to'g'ri. Ya'ni bu ulkan va zamonga bog'liq bo'lmagan formula bizga berildi.